Allah bilan ticaret kılıçdik. Mana biz odamlar bilan qiladigan ticaretda aytdik. Muomalani aytdik. Mana endi Allah bilan ticaret kılıçdik. Dünyada qiladigan foydani bir o'ylab ko'raylik. Nechi foiz bo'ladi? 2 barobar foyda qilarimiz, 3 barobar foyda qilarimiz mol olib kelib sotib qancha topamiz? Va qoldirib ketamiz. Kimlarga qoldirib ketamiz? Alloh bilan qilgan tijorat qanday bo'ladi? Alloh aytadi: "Astag'fir billah. Inna Alloh ashtaro minal mu'minina anfusahum va amwalahum bi anna lahumul janna." Albatta Alloh mu'minlarning jonlarini va mollarini ulardan jannat barobariga sotib oldi. Molini, jonini Alloh yo'lida sarf qilganlarni mukofoti jannat. Kim agar shunday qilgan bo'lsa, astag'fir billah. Fastabshiru bi bay'ikum alladhi ba'atun bih, zalika huval fawzul azim. Bas ey mu'minlar, qilgan bu savdolaringizdan shod bo'lingiz. Mana shu haqiqiy buyuk baxtdir. Allohga bersak, Alloh bizga 10 dan 700 gacha ko'paytirib beradi. Madina munavvarada bir qiyinchilik, bir vaqt bo'ldi, ocharchilik bo'ldi. Shunda Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning tijorat karvoni kirib keldi Madinaga. Oziq-ovqat mollari bor ichida. Savdogarlar shoshib kelishdi. Bizga soting. Men sotaman, qancha berasizlar? 2 barobar foyda beramiz deydi. Usmon roziyallohu anhu rozi bo'lmadi. 3 barobar foyda beramiz deydi. Rozi bo'lmadi. 4 barobar foyda beramiz deydi. Rozi bo'lmadi. Bundan oshiqcha bera olasizlarmi dedi. Yo'q, bera olmaymiz dedi. Men bundan ortiq beradigan joy bilan savdolashib qo'ydim dedi. Madinaliklar, savdogarlar, ha bizdan boshqa savdogar yo'q Madinada. Kim ekan ortiq beradigan dedi. Biriga 10 bera olasizlarmi dedi. Yo'q dedi. 700 bera olasizlarmi dedi. Yo'q dedi. Guvoh bo'linglar. Bu mollar, bu ozuqalar Madina ahliga sadaqa dedi. Chunki Alloh taologa berilgan sadaqat, Alloh taologa qilingan infoq 10 dan 700 gacha ziyoda qilib beriladi. Qani endi Usmon roziyallohu anhu hozir? Qani o'sha kambag'allar, qani o'sha mol? Birodarlar o'tkizib qoldi, o'z bilan olib ketdi. Olib qolganlardiki qolib ketdi. Lekin qiyomatda ikkalasiga ham javob bo'ladi. Shuning uchun savdogar birodarlar, biz musulmon ekanligimizni esdan chiqarmaylik. Har bitta qilayotgan ishimiz, bosayotgan qadamimiz, aytayotgan so'zimiz shariat doirasidan chiqmasin. Sizlarni qo'linglarga Alloh taolo boshqalarga bermagan mol dunyoni, davlatni berdi. Endi mana shu narsani Alloh taolo hisob kitobini qiladi. Qo'limizda turgan, vaqtincha turilgan, vaqtincha berilgan mana shu dunyoni oxiratimizga sarflab qolishlikka Alloh taolo muvaffaq qilgan bo'lsin.